hammaga salom do'stlar sizlar bilan private Money kanali bugungi videomizda biz sizlar bilan internetda har kuni 16 dollar ishlash haqida gaplashib o'tamiz Demak, videoni boshlashdanoldin youtube kanalimizdagi oxirgi videomizda aytib o'tgan konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz buning uchun videomiz silkasini kopirovat qilib biz randomniy programmamizga o'tamiz mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videoimiz ssilkasini joylaymiz va fettch tugmasini ustiga bir marta bosamiz endi bu yoqdan kontie tugmasini bossak bizga hozir kommentariyalarimizni загрузка qilib chiqarib beradi va hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl yutib oladilar buning uchun pika viner tugmasini ustiga bir marta bossak ko'rib turganinglardek bizlarni bugungi konkursimiz g'olibi murod ruzimov degan obunachimiz bo'ldilar salom deb yozgan ekanlar sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz yutuq olish uchun bizga telegram orqali aloqaga chiqsangiz biz sizga yutuqni tashab beramiz demak ko'rib turganinglardek youtubeda xuddi shunaqa mana videolarimni ko'rib konkursda ishtirok etib sizlar ham pul yutug'larini yutmoqchi bo'lsanglar xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak demak hammaga omad biza videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsanglar biz videoni boshlaymiz mana ko'rib turganinglardek bizani bugungi video obzorimizda yana ko'pchilik so'ragan zarubejniy proyeкt buni nomi erusskiy mal deb nomlanadi bu saytda ham video obzor qilishimizni ko'pchilik so'rashdi o'shaning uchun bu saytda ham video obzor qilib chiqaryapmiz saytga kirganimizdan keyin birinchi bo'lib xuddi shunaqa oyna ochiladi ya'ni registratsiyadan o'tishimiz kerak registratsiyadan o'tish har doimgidek oson birinchi qatorga email ikkinchi qatorga parol uchinchi qatorga tegmasdan strelka tugmasini bossak bo'ldi bizar saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz man hozir o'zim profilimga kirib sayt haqida kengroq tushuncha beraman mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi bu buyoqda sizlar sayt haqida qisqacha ma'lumotlar olishinglar mumkin registratsiyadan o'tganimiz uchun bu sayt bizlarga ellik dollar bonus beradi minimum e nol bir tarifini sotib olish uchun sizlar saytga o'n dollar sarmoya kiritishinglar kerak va kuniga ikki dollar yigirma sentdan ishlab сразу chiqarib olsanglar bo'ladi ko'rib turganinglardek vip ikki tarifida ya'ni e nol ikki tarifida kunlik o'n olti dollar e nol uch tarifida kunli olmish sakkiz dollardan ishlab chiqarib olsanglar bo'ladi bizar bugungi videoda e nol ikki tarifni sotib olganmiz bu orqali kuniga o'n olti dollardan ishlab borishimiz mumkin endi ayno tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizaga sandiq beradi open tugmasini bosib o'n dollargacha biza bonus olishimiz mumkin ko'rib turganinglardek bizaga ellik sent berdi endi to'qqiz yarim dollar sarmoya kiritib e nol bir tarifini sotib olsak bo'ladi ya'ni saytda registratsiyadan o'tganimizdan keyin birinchi bo'lib xuddi shunaqa главный oynasi ochiladi bemalol pastga o'tib kompaniya profil bo'limi orqali kompaniya bilan tanishib chiqsanglar bo'ladi главный bo'limidan biza har xil tariflarni ko'rib borishimiz mumkin oxirgi sarmoya kiritayotgan va pul chiqarayotganlarni ko'rib borishimiz mumkin eng pastda hamkorlarni ham ko'rsatib qo'ygan demak saytda yani bu yoqda пrедlojeniyasi ham bor xohlovchila bo'lsa bemalol скачать qilib bo'ladi pastda har doimgidek beshta bo'limi bor ya'ni birinchi bo'limi home bo'limi ikkinchi bo'limi task bo'limi bu bo'lim orqali bizar kunlik topshiriqlarimizni olib srazi bajarib pullarni yechib olsak bo'ladi manda bitta topshiriq bor va 'n olti dollar ishlab chiqarib olishim mumkin keyingi bo'limi tinm bo'limi bu bo'lim orqali sizlar saytga do'stinglarni chaqirib pul ishlashinglar mumkin ko'rib turganinglardek uch уровенli hamkorlik dasturi bor o'n foiz uch foiz va bir foiz bu bo'lim orqali sizlar saytga do'stinglarni chaqirib ham sarmoyasiz pulla ishlasanglar bo'ladi keyingi bo'limi vip bo'limi bu bo'lim orqali sizlar vip tariflar haqida tanishib chiqishinglar mumkin ya'ni e nol bir tarifi oltmish dollar turadi o'n dollar sarmoya kiritib sizlar bemalol e nol bir tarifini sotib olsanglar aytib o'tganimdek kunlik pribil ikki dollar yigirma sent bo'ladi keyingilarini ham bemalol ko'rib chiqishinglar mumkin lekin sizlarga saytga unaqa katta summali sarmoya kiritishinglarni tavsiya etmayman uzog'i bir va ikkinchi tarifgacha sarmoya kiritib pul ishlasanglar bo'ladi keyingi bo'limi mi bo'limi bu bo'lim orqali sizlar o'zinglarni profilinglar haqida ma'lumot lsanglar bo'ladi xohlasanglar sarmoya kiritish pul chiqarish akkaunt haqida ma'lumot olish financial records rekord orqali sizlar o'zinglarni istoriyalarni ko'rib borsanglar bo'ladi change password bo'limi orqali saytdagi parolinglarni o'zgartirsanglar bo'ladi agar parolinglar esinglardan chiqib qolgan bo'lsa endi bizlar bu saytga sarmoya kiritish haqida gaplashib o'tamiz buning uchun home bo'limiga otib rechergs tugmasini bossak har doimgidek izaga ikki xil sarmoya kiritish oynasi -sa ochiladi xohlasanglar mana bunaqa skaner qilib olib ham sarmoya kiritsanglar bo'ladi yoki eng optimal variant ko'rib turganinglardek bizlarga udt trc yigirma manzilni berib qo'ygan shuni qo копировать qilib olib xuddi shu manzilga sarmoya kiritib keyin saytga qaytib omplay tugmasini bossanglar bir daqiqadan uch daqiqagacha sizlar kiritgan sarmoya profilinglarga yuz foiz kelib tushadi undan keyin bemalol vip bo'limiga o'tib sizlar vip tariflarni sotib olishinglar mumkin ya'ni pulinglar yetgancha sotib olganinglardan keyin сразу kunlik topshirigiglar task bo'limiga o'tadi bu bo'limdan keyin sizlar bajarib pulinlarni yech olanglar bo'ladi bajaish uchun mana bu yoqdan t complayte tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizaga ketib ketdib complaye degan yozuv chiqaradi endi tepada ko'rib turganinglardek keyingi topshiriq o'n besh yarim soatdan keyin ochiladi yana bizla bemalol shu topshiriqni bajarib pullarimizni yechi olsak bo'ladi endi pul yecish haqida gaplashib o'tamiz buning uchun home bo'limiga o'tib viзrav bo'limiga o'tishimiz kerak xuddi shu bo'lim orqali biza bu saytdan hech qanaqa muammolarsiz pullarni yechib olsak bo'ladi pul yechish uchun biz birinchi qatorga summani yozamiz mana summani yozganimizdan keyin ikkinchi qatordan usdt trs 20 manzilimizni yozib qoldirishimiz kerak Buni buiqaerdan olamiz desanglar bemalol binance payer transvalet metamas hamyoninglardan olsangiz bo'ladi Uchinchi qatordan saytdagi parolimizni yozib undan keyin confirm tugmasini ustiga bir marta bosamiz va bizga bizaga загрузка ketdi degan yozuv chiqaradi. ko'rib turganingizdek, bizlar yechgan pullar balansimizdan chiqib ketdi uzog'i 2-3 daqiqani ichida bizlarni hamyonlarimizga pullarni tushirib berishadi pullar kelib tushishi bilan man skrinshotlarini ekranga chiqarib qo'yaman ko'rib turganingizdek, sayt yangi va 100% to'lv jarayonida va saytga bugun start berildi keyin sizlarga yana bitta narsani aytib o'taman bu video chiqqaniga olti kun yoki bir hafta bo'lgan bo'lsa saytga sarmoya kiritmanglar agar bir ikki kun bo'lgan bo'lsa bemalol sarmoya kiritib bu saytdan sizlar ham pul ishlashni boshlashinglar mumkin demak xohlasnglar pul ishlanglar xohlamasanglar yo'q buni hammasi o'zinglarga bog'liq demak <imples> ko'rib turganinglardek bugungi videoyimiz shulardan <imples> iborat <imples> edi agar kimga bu sayt <imples> qiziq bo'lsa sayt ссылкаsi оpisania va v kommentariyada bo'ladi o'tib sizlar ham bemalol pul ishlashinglar <imples> mumkin demak videoni boshida aytib o'tganimdek bu videoda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga <imples> obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariy yozishinglar kerak demak hammaga omad video yoqqan bo'lsa videoga lake bosib kanalga obuna bo'lib mani qo'llab quvvatlab yuborasizlar dega umiddaman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar